Maşinanın zor geldi. Xudo xolasi bu BMW'miz ana. Mamma ikkita oq yonib turgan joyini oranjli yonadigan qilamiz. Undan tashqari 4 ta linzasini qizil rang bo'lib yonib turadigan qilamiz. I tepasidagi mana bu kichkina detalini black piano qilib yuboramiz. O'zi mana matvey rang. I mashinamiz ana ichida usilitsiyli bor, matvey mana turbali usilitsiyli. Shuni qizil rangga glansli qilib bo'yab beramiz. Kuzatib turinglar, bilgaringizda ko'ramiz. Maşını tayyor bo'ldi. Yo'g'ini o'zingizlar ko'rishingiz mumkin.